Yo'q, bilasizmi, aslida bashorat va taxminlar qilish unchalik ham to'g'ri emas hamma narsa yaratgandan. Lekin 2010 yili sport telekanalida ishlab yurgan kezlarimda jahon chempionatidan oldin lavha tayyorlashni iltimos qilishgandi va o'shanda men favorit terma jamoalarni minuslariga to'xtalib o'tib, o'sha Braziliyani minusi, Fransiyani kamchiliklariga to'xtalib o'tib, lavhani oxirida Ispaniya va Gollandiya terma jamoalariga siz tomosha qilayotgan lavha muallifi to'xtalib o'tirmadi. Boisi lavha muallifining fikricha aynan shu ikki terma jamoa jahon chempionatining asosiy favoritlari hisoblanishadi deb ta'kidlagandim va finalda aynan o'sha ikki terma jamoa to'qnash kelgandan keyin o'sha lavhani takroran efirga berishni telekanal rahbariyati o'zi iltimos qilgandi. 2016 yili esa Yevropa chempionatidan oldin Portugaliya g'alaba qozonadi deganimda do'stlarimni ko'pchiligi "yeb bo'lmagan gap, sal bo'ladigan taxminni aytgin" degandi. Portugaliya chempionligiga erishgandan keyin mana bu yil taxminimga jiddiyroq qarashdi do'stlarim. Angliya terma jamoasini g'alabasini taxmin qilganimda hozircha Angliya terma jamoasini finalgacha bo'lgan yo'li unchalik ham murakkab emas. Albatta, chunki Angliya hozir shvedlarga qarshi o'ynaydi va shvedlarni hurmat qilgan holda shuni aytishim mumkinki, shvedlar aynan omad, ko'proq omad tufayli hozir chorak finalda ishtirok etishyapti. Chunki Germaniyaga mag'lubiyatga uchrashdi, lekin shunga qaramasdan o'sha koreyslarni qutqarib qolishi natijasida chorak finalga nimchorak finalga yo'llanma qo'lga kiritishdi. 1-8 finalda esa o'sha rikoshet haligi zarba boshqa futbolchiga tegib kirib ketgan to'p Shvetsiyani chorak finalga olib chiqdi va Shvetsiyani eng maksimum natijasi qayd etib bo'ladi desa ham bo'ladi. Shvedlarni yarim finalda kutish nazarimda mantiqsiz. Kuchsiz guruhga tushdi degan fikrga qo'shilmayman, chunki 6-1 shunga o'xshash natijalarni qayd etib bo'linganidan keyin haligi Ruslan ta'biri bilan aytganda zadnim chislom o'tib bo'lgan voqea yuzasidan fikr qilish juda ham oson, lekin jahon chempionatida kuchsiz jamoani o'zi yo'q, har bitta jamoa bu yerga mag'lubiyatga uchraymiz, 3-4tadan gol o'tkazamiz degan niyatda kelmagan hech qaysi jamoa. Va shu nuqtai nazardan birinchi o'yinda Angliyada Tunis bilan o'yinda muammolar bo'ldi. So'nggi daqiqalarda keyin Harri Keynni kiritgan gol evaziga g'alabani 3 ochkoni ilib ketishdi. Panama ikkinchi o'yinda ochiqchasiga Angliyani bosimiga, hujumiga dosh bera olmadi. Belgiya bilan o'yinga keladigan bo'lsak, nazarimda Angliya bu o'yinda mag'lubiyatga uchrashga qarshi emasdi. Ataylab mag'lubiyatga uchradi deb ayblolmayman, lekin mag'lubiyatga uchrashga qarshi emasdi, chunki Angliya bilardi, agar ikkinchi o'rin bilan guruhdan chiqadigan bo'lsa, uni osonroq yo'l kutib turgandi. Muxlislik qilmayapman, men faqat bitta milliy terma jamoani, O'zbekiston milliy terma jamoasini qo'llab-quvvatlayman, muxlislik qilaman. Toshkentda ham alohida bir Rossiyani g'alabasiga bag'ishlangan bir alohida eyforiya yoki g'alaba kayfiyatini ochig'ini aytadigan bo'lsam sezmadim. Shunchaki sensatsiya ruhiyati sezildi. Eshitdinglarmi, Rossiya Ispaniyani yutib qo'ydi degan ajablanarli bir savollar ko'paydi. Lekin Rossiyaga ishqibozlik qilyapmiz, yotib olib Rossiyaga muxlislik qilamiz degan ruscha aytganda nastroy, kayfiyat hozircha Toshkentda sezilmayapti va sezilishi ham mantiqsiz bo'lsa kerak, chunki biz xalqaro allaqachonlar alohida davlatmiz va o'z terma jamoamiz bo'lmagan bir sharoitda biz xohlasak Angliyaga, xohlasak Braziliyaga, xohlasak Rossiyaga ishqibozlik qilishimiz mumkin. Messi parastlik va Ronaldo parastlik oxirgi paytda futbolda juda ham avj olib ulgurdi, lekin shunga qaramasdan bir narsani tan olishimiz kerak. Odatda futbol borasidagi saviyasi uncha yuqori bo'lmaganlar mana shunday bahslarni yaxshi ko'rishadi. Aslida futbolda hech qaysi jamoada bir o'yinchi butun jamoani o'rniga o'ynab bermaydi.
va Ronaldo, Messi, Saloh kabi futbolchilarni jahon chempionatini tark etganida hech qanday g'ayritabiiy voqea yo'q. Chunki jahon chempionatida so'nggi vaqtlarda eng oddiy jamoalar ham jamoaviy o'yin evaziga o'zlariga kerakli natijalarni qayd etayotganiga guvoh bo'lishi mumkin. Shu sababli Ronaldodan yoki Messidan yoki Salohdan terma jamoa o'yinini 70% o'zgartirishni kutish noto'g'ri. Endi nazarimda aynan jahon chempionati miqyosida to'purarga atalgan sovrin eng asosiy mukofot emas baribir. Boshqa turnirlarda to'purarga ko'proq e'tibor berishadi, lekin Lukaku va Harri Keynda imkoniyat kattaroq deb hisoblayapman. Chunki bular guruh bosqichida ham shu o'zlaridan kutilgan natijalarni ko'rsatib kelishdi. Mbappeda ham imkoniyat bor albatta, lekin birinchi raqamli favoritim Harri Keyn. To'g'risini aytadigan bo'lsam, hozir juda ko'pchilik yarim final masalasida Fransiya Braziliyani favorit sifatida e'tirof etyapti, lekin Urugvayni nazardan chetda qoldirmasligimiz kerak. Hozir Kavani maydonga chiqishi juda ham katta so'roq ostida, haftadan chiqa olmaydi Fransiyaga qarshi o'yinda, lekin Urugvay terma jamoasini o'sha anchadan beri biladigan muxlis sifatida, tomoshabin sifatida shuni aytishim mumkinki, Kavani bu terma jamoani ko'zirlaridan bittasi, lekin eng asosiysi emas. Baribir Suares hali global miqyosda o'zini so'zini aytgani yo'q va shu sababli Fransiyaga oson bo'lmasligini taxmin qila olaman. Belgiya esa o'z tarixida birinchi marta o'sha finalga juda ham yaqinlashib kelyapti va oltin avlod nihoyat o'sha rostdan ham oltin avlod ekanligini isbotlash imkoniyatiga ega va bu imkoniyat uchun ular maydonda o'lib turilishi kerak bo'lsa, o'shani amalga oshirishadi. Va Braziliyada bu jihatdan motivatsiya biroz pastroq, lekin nazarimda Braziliya bilan Belgiyani kuchlari bir-biriga teng hozirgi nuqtada. Rossiya Xorvatiya uchrashuvida xorvatlarni imkoniyati bukmekerlar tomonidan kattaroq baholanyapti, lekin meni favoritim Rossiya. Sababi bu yerda xohlaymizmi yo'qmi mezbonligini hisobga olgan holda, chunki 2002-yilgi jahon chempionatini misol qilib keltiradigan bo'lsak, Janubiy Koreyani yarim finalga chiqishini hech kim yetti uxlab tushiga kirmagan bo'lsa kerak, lekin koreyslar o'z maydonlarida, o'z uyingda devorlar ham yordam beradi degan naql aynan o'sha jahon chempionatida ish berganda va nazarimda Rossiyaga ham yordam berishi ehtimoldan xoli emas. Angliya Shvetsiya uchrashuvi borasidagi taxminimni aytib bo'ldim, Angliya favorit.